Aka, bering orinmasdan. Bering, aka. Ey, yo'q, bering. Qo'shadigan joyi ham yo'q. Zo'r pul qilib qo'ygan o'g'il bolaga. Agar qo'shadigan joyi bo'lganda men o'zim qo'shadigan. Aka, bering, begalay ketmasin. Bering barakasini. Bering, bering aka, bering. Siz Bering indirishki. Bering yaxshilab qo'l, narxi bering. bilan bo'ldi. Ishoning, narxi bilan bo'ldi. Dilshod aka, men Bering yana beramiz. Eshitmadim hali. Bering yana beramiz. Dilshod aka, bering barakasini. Begalay ketmasin. Olganini anaqasini ko'ring, yani bularnikini bilasiz. Ulardan qilib beraman, Dilshod aka sotilmaydi. Voy, aka, O'sha odamingiz bor, eshitsa so'kadi. aka, aka, qarang. Egasi so'kadi. Ya, aka, rozi bo'lib xursandchilik deb. Bering, bering, aka. Bedanayu bu, hammasidan qo'rqmasdan. Yo'q, narxi bilan chiq, narxi bilan zo'r bo'lyapti. Ey, narxi bilan zo'r bo'lyapti. Ishoning, siz rahmat deysiz, aka. Sizga otib yuboring, o'zi kelasizmi? Bering, aka, rozichilik bilan qattiqlik qilmang, aka, bu bedana bu. Aka, nima qilmoqchisiz? 6,5 million. Maqsad nima? Maqsad. Aka, menga qarang. O'shanchi man sizga. Bo'ldi, bay ochildimi? Alloh baraka bersin, aka. Xursandchilikka bering, qo'shing, menga qarang. Agar narxi bilan bo'lmayotganda aralashmas edim. Zo'r narx bo'lyapti. Bering, mana shu joy begalam. Bering, Alloh baraka bersin, bering, aka. Qattiqlik qilmang, aka. Aka, bu borib, mana narsada ko'rsin aytaman. Biz endi shuni ichida yuribmiz, Issiqjon, nazar bor, mana ishqibozchilik bor. Aka, Issiqjon bering. Aka, u sizdan so'rashsa, Alloh baraka bersin, bering. Bo'ldi, aka. Bo'l, Alloh baraka bersin. Baraka bersin. Zo'r pul bo'ldi inshaalloh, xursand bo'ldim. Bo'ldi. Sayroq bilan ishqibozlari charchamayapsizlar. Mana hozir Toshkent 25 may 2026-yil kuni katta sayr uyushtiryapmiz. Xudo xohlasa kelib tashrif buyurishinglar mumkin. Ishqibozdagi yana yangiliklarimiz, keyin ma'lumot o'rnida, mana Rustam akam ishlari mana ko'rsatishingiz mumkin. Bu to'rxo 1,5 kilo bo'ladi. Ko'rinishi ham mamatlari shifondan bo'ladi. Xudo xohlasa sifatlari zo'r. Maza qilib ishlatishadi. Puli nechi pul aka? Buni puli $100 aka. Mana mana Mirziyoyev ukamiz. Mirziyoyev qarab. Kameraga qarab. Mana ukamiz don tayyorlab, mana olib chiqib sotadi o'zi. Sayroq ishqibozlariga, bilinariga hamma donlari bor. Maslahat beramiz. Assalomu alaykum. Gardi Biznes obunachilari, obuna bo'lmasdan kuzatayotgan aka ukalarimizni. Yo'q, o'sha hali. Boshing Yo, balki men og'irligi bilan bosib Yo'q, shuq, давай. Uchinchi urinish. Biz hozir Videoga mahallada olamiz, edik. xafa bo'lmaysanlar. Man bolalarni qaranglar. Mahallada shashlik qilayotgan ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kino ham bor aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Osindosh bolalar yig'ila olmayapti. Yosh bolalar yig'ilyapti. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Va alaykum assalom. Mana shashliklarni qaranglar. Va alaykum assalom. Mana qo'chqor oshpaz. Voy, mashalloh. Gap yo'q. O'tgan kuni yoningizga chiqmoqchi edim. Olib chiqsiz chiqmadim. Va alaykum assalom. Bunaqa edi, qarang. Sindosh bolalarga tashlab qo'yamiz.